Bundan bir necha kun oldin Halima xonim Davron Kabulovni so'kib tashlagani aks etgan videolar tarqalib, keng muhokamalarga sabab bo'lgandi. Biroz vaqt o'tib esa Davron Kabulov ushbu holatga munosabat bildirdi va aslida Halima xon Davron Kabulovni emas, kelgan muxlislarni haqorat qilganini aytdi. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, aziz vatandoshlar, mana hurmatli obunachilarim. Kirib kelgan yil hammamizga yana bir bor muborak bo'lsin. Zo'r TV'ning yangi yil efirida maskarat shouda hakam sifatida ishtirok etganimdan ko'pchiligingizlar xabaringiz bo'lsa kerak va o'sha ko'rsatuvni montajidan chetda qolgan bitta lavha oxirgi vaqtlarda ijtimoiy tarmoqlarda oxirgi 24 soat ichida juda tez aylanyapti va ko'pchilikda savol tug'ilyapti. Halima bilan Halima Ibragimova bilan Davronning o'rtasida bir suvchilik bormi, boshqami? Yo'q, u montaj qilingan bu narsa, chunki ko'rsatuv paytida shunaqa bir voqea bo'ldiki, ba'zi bir tomoshabinlar tashqarida kelgan yulduzlar bilan, ya'ni maskada chiqish kerak bo'lgan yulduzlar bilan suratga tushib, keyin ichkariga kirishyapti-da, hali u yulduz chiqishidan oldin kelib, bir safar bitta jurini oldiga borib, hozir palonchi deyapti. Keyin bundan aylanib keladi, kelib bizlar jurini oldiga kelib, hozir endi pistonchi chiqadi dedi. Bilmayman, ular nima foyda topishadi bu narsada. Butun ko'rsatuv intrigasini o'ldirishga harakat qilishdi va tabiiyki men bu ko'rsatuvda birinchi marta qatnashayotganim uchun boshqa qilganim uchun keyin men montaj ko'rsatuvi syomkasidan tashqari bir vaziyatda bir e'tiroz bildirdim. Rektor turlar, nima unaqa qilasizlar, bu hammani topib qo'yishimizda emas-ku, tomoshabinlar uchun ertaga qizig'i bo'lmaydi-ku deb e'tiroz bildirdim. Endi Halimxon bu ko'rsatuvda doimiy juri sifatida ishtirok etganlari uchun ularni jahllari chiqib ketdiki, ya'ni mehmonlar bizga shunaqa e'tiroz bildirishyapti boshqa deb turib, ba'zi tomoshabinlarga, hammasiga emas, ba'zi tomoshabinlarga mana shunaqa sal qattiqroq gapirishga majbur bo'ldilar. Men bilan Halima Ibragimova o'rtasida hech qanaqa sovuqchilik bo'lmagani yo'q va ayol kishi bilan, o'zimdan yoshi katta ayol kishi bilan konfrontatsiyaga borish o'zi menga to'g'ri ham kelmaydi. O'shaning uchun har xil intriga talab montajchilarni ishlariga tushmaydi va yangi yilni yaxshi kayfiyatda negativsiz kutib olishga harakat qilish kerak manimcha. Hammanglarga yaqin 12 oy xayrli, barakali, omadli kelsin.